Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, kanalimiz kuzatuvchilari. Navbatdagi krashini, oq-krashini ishlar o'rnatib berdik. Matvik kraskalarda ko'rishlaringiz mumkin, juda ham tiniq, ideal holatda bo'ldi. Original eshiklarimiz o'rnatildi. Navbatdagi shu dastlabki ishlarimiz davom etadi. Bitirib o'rnatib berdik. Farg'ona viloyati Bo'ydoq tumani Qo'shtegirmon nuqtaga o'rnatildi. 3 tadan qalinlash mashqlari bor, ko'rishlaringiz mumkin. Zamorga ham bir-biriga xos holatda bo'ldi. Yopilish holati shunday holatda, rezinkalari bor, original lok bo'yoq mahsulotlar ishlatilgan. Mana ko'rishlaringiz mumkin sifatini ham. Apparatli ishlarimiz ham juda ham tiniq bo'lgan, taroqli fasonda bo'lgan. Sapochoklari bor, aslida ham uzun sapochoklari mana tusga mos holatda bo'lgan. Bu tomonda mana shotlanka uslubda oynali eshik bo'lgan. Bu ham oynaklari bilan qo'yildi, chiroyli oynaklari bilan. Ko'rishlaringiz mumkin, juda ham chiroyli holatda bo'ldi. Bu tomonda ashkalari bor. Orqa tomonda choklari ham juda ham tiniq, mana ko'rishlaringiz mumkin. Ochiq joylar, defektlar yo'q, mana yaqin ko'rsataman. Tomonda ham mana sapochoklari bor, juda ham chiroyli, ideal holatda, ta'sir baxil qilib o'rnatildi. Sanuzellargacha baxil qilib, detskiy, spalniy oshxonaga jam bo'lib 8 eshik o'rnatdik. Ko'rishlaringiz mumkin, mana bu tomonda ham eshiklar ko'rsatib o'tamiz. Kimga shunaqa sifatli, original MDF eshiklar, romlar zarur bo'lsa, dastavka ustanovkalarimiz mavjud. Vodiy Toshkent bo'ylab dastavka ustanovkalarimiz bepul bo'ladi. Vakolatlarga kelishilgan holda olib borib o'rnatib beramiz. Xudo xolasa, shunday qilib, xohlagan rangda chiqarib beramiz. Seriy, mo'kli rangda, malochniy rangda kraskalarni tayyorlab o'zimiz qilib beryapmiz. Ko'rishlaringiz mumkin, juda ham tiniq chiqqan. Xudo xolasa, kimga shunaqa sifatli eshiklar, romlar zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Pastga nomer qo'yib qo'yamiz. Sog' bo'linglar.